Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Mana bugun Xudo xolasa Farg'ona viloyati Ma'lon shahri Kaminat Optim kiyim-kechak bozoriga yetib keldik. Mana do'stimizdan Xudo xolasa bugun yangilik kiritishga harakat qildik. Do'stim ustvoshlarda zo'rlardan nomer adillardan opinion egalar. Ushlab qator sizlarga bugun obzorni qilib beraman. Kimga sviter, shim, kurtka, nitrovka, tevapas, qanaqangi ustvoshlar zarur bo'lsa, nomerlarni opisanda qoldiraman. Bemalol bog'lansalaring, sizlarga yo'lda qilib yetkazib berish harakat qilamiz. Ko'rib turibsizlar, tevapaslarda ham, nitrovkalarda ham zo'rlar turibdi. Bemalol bilan narxlarni ham bir qator bog'lansalaring, sizlarga yo'lda qilib yetkazib berish harakat qilamiz. Mana shimlarda ham xolaganlaringdan bor. Loro Piano, Gucci xolaganlaringdan. Ko'rib tursa shimlarni ham. Buni Farg'ona vodiy bo'lib bemalol dastavka xizmati mavjud. O'zbekistonni qayerga bo'lishini qat'iy nazar Xudo xolasa dastavkalarini qilib berishadi. Endi lekin vodiy bo'lib Andijon, Farg'ona, Namanganga bemalol bog'lansalaring bo'laveradi. Sizlar bilan savdojimiz bo'lyapti. Kelasi videolarda ko'rishuncha sog'-salomat bo'lasizlar. Do'stimizning nomerini epizodada qoldiraman. Bemalol bog'lanasizlar.